Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizlar bilan Tangiyurov Sanjar. Bugun qanday qilib Windows'da sekretni papka yasashni o'rganamiz. Ya'ni ko'pgina muxlislarimiz mendan so'rashyapti. Ya'ni qanaqa qilib biz foto yoki videolarni Windows'da yashirib qo'yishimiz mumkin? Hech qanaqa programma va hech qanaqa qiyinchiliklarsiz. Keyinchalik o'zimiz topib tomosha qiladigan, ya'ni hammada ham bo'ladi o'zini surati, ya'ni o'zini kerakli narsalari. Ko'pchilik esa bilaman, ko'pchilik esa ko'p kishilik xonalarda turishi mumkin. Bitta kompyuterdan esa 10 kishi, 15 kishi foydalanadi yoki 3 kishi, 4 kishi. Shunaqa qilib sizni fayllaringizni o'chirib yuborishi mumkin yoki yo'qotib yuborishi mumkin va sizni fayllaringizni tomosha qilishi mumkin. Demak, bu narsani qilish juda ham oson, ya'ni yashirincha papka qilib qo'yish. Demak, oldiniga oddiygina papka yasaymiz. Sazat papka va altni ushlab turib 255 sözünü yazamız. Demek hazır mı svoistva kılaman? Demek mana bunu aptaşayamız. Altını bastırıp 255. Yadizden çıkarman 255 knopkasını klavyatürüyüz tepastanamaz. Belki yan baş tarafı da klavyatürüyüden basın. Çünkü tepadan bastırıyız işlemeydi. Yan baştan bastırıyız yine. Bunlar sana kılıçta ilacı var. Hazır basamız. Alt 255. Endi esa ok knopkasini bosamiz. Demak, ko'rib turganingizdek, papkada shunchaki papkaning nomi yo'qolib qoldi. Endi papkani nevidim qilamiz. Demak, papkaga mishka yon tarafini bosib, svoystva qilamiz. Va bu yerdan nastroykaga kiramiz. Nastroykadan smenit znachok kiramizdan keyin mana bu yerdan bironta yo'q suratni tanlaymiz. Demak, bu yerda yo'q. Mana bu yerda ko'rib turasiz, hech nima yo'q. Demak, o'rtadagini tanlayman men va ok so'zini bosib yana okni bosaman. Demak, bu yerda papka yo'qolib qoldi. Ko'rib turganingizdek, hech nima yo'q ekranda betida, lekin bu yerda nevidim papkamiz turibdi. Demak, nevidim papkani ochamiz. Papkani ochdik va ichiga mana bu masalan kerakli videoni sop qo'ydik. Va papkani yopamiz yana qaytadan. Demak, hech nima yo'q. Mana papkamiz o'zimiz bilamiz. Mana yerga olib kelib pastga qo'yib qo'yamiz masalan. Va papka hech qanaqa bizga ko'rinmasdan turadi. Demak, hech kim kelib bu yerga knopka boshni yodiga ham, ya'ni esiga ham kelmaydi yoki bironta bir kompyuteringizni bironta bir masalan joyiga solib qo'ysangiz ham bo'ladi. Masalan, aytaylik, mana bu yerga shunday qo'yib qo'yamiz. Hech kim buni e'tibor ham bermaydi, nimaligini tushunmaydi. Demak, bugun qanaqa qilib sekretni papka qilishni o'rgandik. Sizlar bilan Tangiyurov Sanjar bo'ldi. Yana savollaringiz bo'lsa albatta kommentariyalarga yozib qoldiring. Keyingi video uroqlarda uchrashguncha esa xayr.